Assalomu alaykum aziz o'g'illar. Jitur Buxoro o'z ishini boshladi. Xudo xolasa biz assalom kelsalaringiz. Hafta kredit haqida ham, xo'p, leasing xohlasangiz, valyutni hafta kredit xohlasangiz, nasiya savdo, hammasi haqida o'zim chiroyli qilib ma'lumot berib o'taman. Bizning mashinalarimiz hammasi nalichida bor. Dashing 1.5, 1.6, X70 plus 1.5 variant ko'p bo'lib sotiladi. To'g'ri aytsam, juda ham katta fokus bo'ldi bunga o'zi ham. Ko'p sotilyapti. Alishani 1.5 190 ot kuchligi. O'sha mashhur 325 millionlik 7 kishiligimiz X70 Restyling, X70 full variantı deyiladi. Salon kısmına gitsek, salonlar hem cüdeyem güzel, çiroyla böyledi. Görünüşem, dahşat. Doğ olasa, Alışayın C'simiz. Bundan onlar işte olursa bir duna bol. Oradan giden. X95 o'sha legenda. Yodlardan chiqarmanglar. Bundan respublika bo'yicha 1 dona. Boshqa yo'q. Dashing 1.6. Aytgancha, dashingni xohlasalaringiz oq salon, xohlasalaringiz qora salon qilib beramiz. Umuman bu uchun 1 tiyin bermaysizlar. Ko'p kishida dashingni skorus qayerda biladi deb so'raydilar. Dashing skorus ana beraveradi. Diskalar zavoddan 20 keladi. O'sha mashhur A60 Maximus. Nalishida bundan ham bir dona bor, shoshilinglar. Ya'ni ikki diskalar bilan salon stress qilishni. Gapsiz yo'q. Massajor, bunga massajor bor aytgancha. Alcantara. Panoramli lyuk. Bu juda ham chiroyli mashina lekin. X70 plus 1.6 turbina. Menga juda ham yoqadi shu model, to'g'risi. Bunda ko'p funksiyalar bor. Video registratorlar bor. Bunda juda ham ko'p funksiyalar bor. Moda tashkil. X90 plus emas. Bizda ko'p mashinamiz 20 diska bilan keladi. Nimaki 18 diska o'zgina bilasizlar. Bunchalik ham chiroyli ko'rinmaydi. Bu diskada ko'rinish boshqacha bo'ladi-da. O'shanga 20 diska hamma vaqt chochib ko'rinadi. Bizda servis xizmatlarimiz ham o'zimizdan hisobimizda. Xudo xolasa mashinani topshirayotgan paytlarimiz mashinani mana bunaqa aktlar qilib, pulni topshirib beramiz. Siz serisimiz. Xohlasa keladi-da. 70 plusni yangi abitsovkasi. Nima kerak bo'lsa, serisimizda hamma narsa bor. Antiradar deysizmi? Antifrizmi? Massa zamenga ham bizga yaxshi mo'ylar. Mana. Pulchixovlar har xilidan. Dashingga, X70 plusga, X90 plusga. Hamma modellarimizga bu kutish zalim sizlar uchun xudo xolasa choy kofe bilan o'zim sizlarni siylab kutib olaman. Bizda kutish zali ham bor. Polik mas lob bilan lekin ko'rinishi menga juda ham yoqadi, lekin dashingcham dahshat. Dashingda 1.5 varianti bu. 1.5 va 1.6 ning farqi skorusi shaklari pastda bo'ladi, dvigatellari 1.5 1.6 bo'ladi. Xo'p, ikkalasida ham abduf pedal reform, ham sovutadi, ham isitadi aytgancha. Shuni eslab qo'linglar. Diskalar 19 keladi, buning diskasi 20 keladi. Bunda özü yuraydıgın funksiya var, özü palasından çıkmaydıgın, torumuz olsaydıgın funksiyalar yani bu.
Xudo xolasa avtosalonga tashrif buyuringlar, o'zimni yonimga kelinglar. Chiroyli qilib sizlarga bonuschalarni ham qilib, sizlarni xursand qilaman inshaalloh. Mushod yonimga keldim, gaplashganman deb kiringlar. Bizzatini yodlaringizdan chiqmasin. Nimaki bu yerda menejer ko'p bo'ladi. Har birta menejerni o'zini mijozlari bo'ladi. Kirgan payt mushod bilan gaplashganman deb kiringlar. Bizzatini. Qizlar, sizdan so'raydi birinchi marta kelyapsizmi deb. Yo'q, mushod bilan gaplashganman deysa, tamam. Ishlaringizni bitirib beraman tez. İnşallah sizlarni kutib qolaman. Kuninglar xayrli o'tsin. Ro'zalarni yaxshi sabr bilan tutib olinglar. Salomat bo'linglar.